Uzbekistan. Казахстан. Uzbekistan, Uzbekistan, from Uzbekistan. Walking. One هذا Walking. location fee, one هذا taxi. Ha? Taxi. Taksi yo'q, piyoda. Huh? Siyahi, siyah, siyah. Are you going bro? Where you going? هذا سيارة هذا car موجود. When? Yo, no. Do'stlar, va nihoyat mana 125 kun deganda men Saudiyaga yetib keldim. Bilasizlar, do'stlar, bu yerda Cristiano Ronaldo yashaydi. Al Nasrda, do'stlar, shunaqa joylarda yuribman. Afsuski, bu joylarga Bilol do'stim kelolmadi. Ko'rdilaring, ancha harakat qildik. Iloj bo'lmadi. Unga juda qattiq ekan afrikaliklarga, ugandaliklarga. Shu sabab endi uni o'rniga mana ketyapman duo qilib. Do'stlar, bu yog'i oz qoldi. Hozir Er-Riyadga yetib keldim. Er-Riyaddaman, Riyadda. Do'stlar, bu yog'i Madinagacha 400 kilometr qoldi. Endi piyoda boraman. Bu yoqqacha hozir 300 kilometrga avtobusda keldim. Chunki militsiyalar avtobusga chiqarib yubordi. Yurish mumkin emas ekan cho'lda, yarim kechasi chiqarib yubordi. Endi bu yog'iga piyoda boraman. Agar yana chiqarib yuboradigan bo'lsa, mumkin bo'lmasa chiqib ketaman. Mumkin bo'lsa yurib ketaveraman, do'stlar, mana ko'ringlar mana. Riyoddaman, do'stlar.